Tavba qildik. Doğru söylüyor. Biz de tövbe edelim. Donar, sen ham musulmon bo'l. Bu jinnilik. Xuddi uyqudan uyg'ongandekman. Xalqqa zulm qilish, odamlar haqqini yeyish musulmon bo'lganda ham, bo'lmaganga ham yaxshilik keltirmaydi. Men bir o'zim qaroqchilik qilaveraman. Ko'rasan, uddasidan chiqaman. Donar, qayt, qayt. Sizga qo'shilib xato qilman. Pul dedim, qaroqchilik dedim. Musulmon ekaningizni hisobga olmagan ekanman. Kallam qursin. To'xta, Donar, to'xta. Menga quloq sol. To'xtasanchi, Donar. Rais! Rais! Bu ishingni sira unutmayman.